Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Biz bugun tabiiy gul narxlarini qisqacha tanishtirib o'tamiz. Hozirgi manzilimiz Andijon shahar Yangi bozor hududidagi Bablos gullar do'konidan bo'ladi. Orientir aytadigan bo'lsak, mana Yangi bozor hududiga kelganimizda Elit mehmonxonasini ro'parasida, yaqinroqdan ko'rsatib qo'yamiz. Mana Elit mehmonxonasini ro'parasida joylashgan. Bu yerda azizlar barcha turdagi gullar mavjud bo'lib, hozir sizlarga qisqacha narxlarini tanishtirib o'tamiz. Qani unda boshladik. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Atirgullarimiz, qizil atirgullarimiz 15 ming so'mdan narxlari, optim narxi. Ha, tushdi oqlariga kelganda, bularimiz 18 ming so'mdan. Oq svetdagilari ham bor. Keyin bizda mana bu katta korzinkalarimiz ham bor. Hozir bu rosa chiroyli narxlar chiqyapti. Kiyovlar bilan 500 ming so'mdan ham arzon aksiyada. Gullarimiz ko'payib qolgan uchun buketlarimiz bor, har xil o'ramda, ranglari ham bo'lakcha. Sariq, yashil, har xil ranglari bor. Korzinkalarimiz ham rasmiy chiroyli chiqyapti. 150 ming so'm, 180 ming so'mdan har xil. Hammadan ko'ra arzonroq. Bular hammasi tabiiy. Hammasi tabiiy bular. Narxlari qanaqa chiqyapti bular? Narxlari har xil. 90 ming so'm, 110 ming so'm o'ziga qarab, ko'p ozligiga qarab. Bularimiz bor keyin. 180 ming, 200 ming so'm atrofida gullarimiz bor. Nechta guli bo'ladi ichida? 11 ta atirgulimiz bor. Ikkishar ramashka gullardan qo'yilgan. Yaxshi. Bularchi, bular ham juda bir bo'lakcha ekan. Bularimizda bo'lakcha stilda chiqyapti, yangi stilda Toshkent stili deyiladi. Bularimiz 150 ming so'mdan 7 dona atirgul bo'ladi. Yonidagichi. Bu ham bir xil. 150 sariq rangda esa 150 ming so'mdan. Degan shunaqa mana astramera, ramashka, piyon gullarimizdan qo'yilyapti. 200 ming so'mdan narxlar. Rasa chiroyli. Yuqoridagilarchi? Yuqoridagilar ham bir xil, 150 ming so'mdan sotib beryapmiz. Mana hozirgi holatda yangi zakaz tayyor bo'lyapti, akamizga sotib berilyapti. 11 dona atirguldi. 150 ming so'm bo'ladi 11tasi. 10tasi yopiladi, bittasi kitga. Bittasi bonus. Bonusga. O'ralishlari ichida, hamma qog'ozlar ichida. Bizda dastavka xizmati mavjud. 24 ga yetdi, xudo xolasa. Pastda telefon aloqalarimizni, nomerlarimizni qoldiramiz. Instagram sahifalarimiz ham bor. Bablos.uz deb Instagramda chiqadi. Savollar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Chiroyli xizmat ko'rsatamiz. Aka, rahmat ma'lumotlar uchun. Ha, aka. Salomat bo'ling.